Assalomu alaykum, azizlar. Bugun 27-yanvar. Xudo xolasa, dim ajoyib havodamiz. Havolarimiz yomg'ir bilan zo'r atmosferada. Ina, 9 etajlarimiz ishlab turibdi. 9 etaj arzon tovarlarga bemalol kelib, xohlagan tovaringizdan xarid qilaverasiz. Klientlarimiz ko'p, bemalol kelaverasizlar, azizlar. Ina, yomg'ir yog'sa ham ishlab turibmiz. Boyxonimlarimiz, ina, Gerayim boyxonim original variantlaridan bo'ladi, azizlar, kelaverasizlar. Bo'ladi, 25 ming so'mdan qilib beryapmiz. Xohlaganingizdan tanlab olaverasiz. Ina, yangi toza gullari ham kelgan. Azizlar. Qoshlarini qarang, Swarovski toshlari. Orqasi qora variantidan bo'ladi. Quyoshlarimiz keldi, xudo xolasa, ina. Toza quyoshlar. Dim ajoyib. Xudo xolasa, kelaverasizlar, yana 1.60 boyxonimlarimiz 25 ming so'mdan. Ina, tanlab olaverasiz. 25 ming so'mdan. Bu tarafimizda tilqi tovarlarimiz, натуралка tilqilar bo'ladi 75 ming so'mdan. 80 ming sotishimiz kerak bo'lgan tilqilarda ina 75 ming so'mdan qilib beryapmiz. Qoshlari brilliant qoshlar bo'ladi, xudo xolasa. Ina, yonishini ko'ring. Har xil расцветка lari kelgan, yaproqli deysizmi, lola gulli deysizmi? Ranglarini xohlaganingizdan tanlab olaverasiz. Ina, bemalol kelib, xohlagan расцветка ngizdan tanlab olaverasiz. Yana 80 ming so'mlik variantlarimiz ham bor. Qoshlari to'lib kelgan, ichlari ham, xudo xolasa, xameleonga bosilgan, eni 1.70 original variantidan bo'ladi, azizlar. Bemalol kelaverasizlar, xohlaganingizdan. Materiali ham ajoyib, yumshoqqina bo'ladi. Ena, xudolarga 2 metrdan, xudo xolasa, har xil variantidan tanlab olaverasizlar. Azizlar, original натуралка larimizdan ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa, ena. Eni 1.70lik натуралка larimiz har xil variantlaridan bor. Shoyiligi ham, tomirli variantlari. Ena, eni 1.70 original xilidan bo'ladi. Bilasizlar, bo'ladi, 65 ming so'mdan sotganmiz. Hozir скидка da 30 ming so'mdan. Ena, har xil ko'na tomirlarimiz ham bor. Toza o'zidan chiqqan, ena, pechat gullari bilan keldi, xudo xolasa, har xil variantidan tanlab olaverasizlar. 30 ming so'mdan tomir va shoyi tovarlarimiz. Ular натуралка original varianti, bulutli do'nib turadigan xilidan, azizlar. Bemalol kelaverasizlar. 30 ming so'mdan скидка ga shoshiling, 3 kun bo'ladi, azizlar. Azizlar, Lastagra xameleonlarimiz yana натуралка bo'ladi. Zarli varianti kelgan, bilasizlar. Xudo xolasa, bularni ham zarsiz varianti bilan bir xil narxda qilib beryapmiz, azizlar. Ena, bular pechatlari o'zidan chiqadi. Xudo xolasa, bular zarsiz xameleon Lastagralarimiz, bular zarli variantidan bo'ladi. Bemalol kelib tanlaganingizni olaverasiz. 45 ming so'mdan. Eni 1.70 original do'nib turadigan xameleon духтурный variantidan bo'ladi, azizlar. Bemalol kelaverasizlar. Ina, бордовый цвет lari ham bor. Har xilidan. Ina, yaproq varianti, xudo xolasa, bu dim zo'r variantidan bo'ladi. Ina, materialini qarang, yumshoqqina натуралка original Lastagra xili. Xudo xolasa, kelaverasizlar, azizlar, 45 ming so'mdan. Azizlar, мрамор tovarlarimiz eni 1.80lik bo'ladi. Xudo xolasa, original xilidan, eni dim ajoyib 15 ming so'mdan sotganmiz. Расцветка si bir xil qolganligi uchun, bilasizlar, 12,5 ming so'mdan beryapmiz. Shu rangidan bor. Endi pechatlari bor, yana yaproqli variantlaridan. Xudo xolasa, kelaverasizlar. Gullar o'zidan chiqadi. Bularni ham 12,5 ming so'mdan qilib beryapmiz. 2 metr 25 ming so'mdan мрамор tovarlarimiz. Ena, eni 1.80lik bo'ladi, azizlar. Bemalol qudalarga ham 10 metrdan, подарка ga 2 metrdan bemalol kelib olib ketaverasizlar. Tilqilarimiz bor. Eni 1.70lik tilqilarni 10 ming so'mga tashlaganmiz, azizlar, ranglaridan. Eni qoshli variantlaridan bo'ladi. Xohlagan цвет ingizni tanlab olaverasiz. Однотонный xillari ham bor. Qizil, qora, har xil цвет laridan kelaverasizlar 10 ming so'mdan. Tanlagan tilqingiz 10 ming so'm. Sizlar, Milanada savdo avjida, xudo xolasa, 30 ming so'mdan har xil ranglaridan bor. Qorasi ham keldi, mana sizlar заказ qilgan. Xudo xolasa, yana har xil цвет lardan tanlab olaverasiz. Eni 1.70 lik Milana tovarlarimiz 30 ming so'mdan ketdi bombada, xudo xolasa. Qolgan tovarlarimizni bemalol место ga kelib ko'rib, tanlab olib ketaverasizlar, azizlar. Yana savdolarimiz, xudo xolasa, avjida. Qo'ldan kelgancha обзор qilishga harakat qildik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bemalol kelib 9 etaj arzon tovarlardan xarid qilishinglar mumkin.